Assalomu alaykum. Kunning eng so'nggi yangiliklari bilan aziz O'z. O'z Avto Motors'ning yana bir avtomobil bo'yog'i sifatsiz chiqdi. Avtosalon xaridorni aybdor qilmoqda. Avtosalondan sotib olingan yangi Gentra'ning bo'yoqlari 6 oyga yetdi xolos. Avtosalondan olingan Gentra'ning 30-40 yil xizmat qilgan avto olovlardan sira farq qolmadi. İstemolchi ekspertiza o'tkazishni talab qildi. Ammo avtomashina almashtirilmadi. Aksincha, iste'molchi aybdor qilindi, deb xabar beradi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi Toshkentda avtosalondan yangi Gentra sotib olingan iste'molchining huquqi buzilgani haqida xabar berdi. Unga ko'ra, iste'molchi ZA xarid qilgan Gentra'ning layk bo'yoqlar har yerdan ko'chib tusha boshlagan. Avval tom qismi, old kapot, keyinchalik boshqa ust qismlari ham shunday bo'lgan. Agentlik xabariga ko'ra, mashina xuddi 30-40 yil xizmat qilgandek holatiga kelib qolgan. Barchamizga sir emaski, UzAuto Motors tomonidan ishlab chiqilgan barcha mashinalarga o'z muddatida jiddiy nuqsonga ega bo'lsa, UzAuto Motors tomonidan yangi mashinaga almashtirib berilgan. Bu safar esa aksincha. Avtosalon mijozga avtomashinani yuvish jarayonida bo'yog'iga o'zi shikast yetkazgani haqida bahona ko'rsatgan. Ammo iste'molchi avtomashinasini ehtiyotlab, nuqsonlar kelib chiqmasligi uchun o'z vaqtida unga qarab turgan. Shundan so'ng iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi qo'llab-quvvatlash markazi orqali kelib tushgan mazkur murojaat agentlikning Toshkent shahar hududiy tuzilmasiga yo'naltirildi. Va UzAuto Motors AJ hamda Sergeli UzAuto xizmat MCJ'larga tegishli so'rov xatlari yuborilib, ularni jalb etilgan holda O'zbekiston Respublikasi iste'molchi huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunlarga muvofiq o'rganilib chiqildi. O'rganish davomida masala oydinlashdi va Sergeli UzAuto xizmat o'rtasida 2019 yil 23-sentabrda tuzilgan shartnomaga asosan nuqsonli avtomobil 2020 yil 18 avgust kuni xuddi shunday yangi avtomashinaga almashtirib berildi. Almashtirildi va qaytadan rasmiylashtirib berildi, deyiladi xabarda. Har bitta muammo hal qilinadi. Faqatgina nuqtasiga ursangiz, bu kelib chiqqan muammo faqatgina iste'molchi tomoniga hal qilindi. Hurmatli obunachilar, bu ma'lumotlarimiz eslatib o'tamiz, kun.uz saytidan olindi. Barchaga sog'lik, salomatlik, keyingi videolarda ko'rishguncha.